Yo, what's up, nigger? Obuna bo'linglar. Salom, sizlar bilan men Pixter va biz bugun spiral parkurlardan o'tamiz. Salom. Men bilan birga Alex va uchta ha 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 video. Короче, boshla, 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 boshla. Qiziqamanda. Shuncha kontent qilib, video olib, narsa qilaman. Nahotki shu iflos bitta obuna tugmachasini va qo'ng'iroq tugmachasini bosish shunchalar qiyin bo'lsa? Nega? Bu modni siz mening Telegram kanalimdan, Telegram mod kanalimdan yuklashingiz mumkin. Bu suvga tushmaslik kerak. Alex 3x. Voy, tushdim men, tushib ketdim. Shuncha joygacha keldim. Lavak, lavak. Qara, men oldin bu yerdan Yana o'ldim. Ay, o'lay, yana o'lib qoldik. Lekin effekt berdi menga. Qanaqa effekt? Suv effektini. Dudi dudi dam dam. Hop, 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 hop. Ana, parkur. Voy! Chiman. Men mana ko'ryapsizlarmi meni? Ana. Alex Negrni kim ko'ryapti? Kommentga yozinglar. Kelganda urish yo'q. Kim birinchi kelsa, ana shu yutgan hisoblanadi. Men nima qilyapman? Hop, hop. Voy, uzoqlashib ketdi hammasi. Ana. O'tag'ay? Nima orqamdan kelyapsan? Ha? To'xtang. Bir minut. Endi yeganda o'lib qolmasang kerak. Bitta blogim bor. E, qo'ymay. O'lib qolaman. Voy, o'lmay qoldim. O't. Voy, o'lma, o'lma, o'lma. Yetib qoldim o'zi men. Endi agar shu yerda hozir o'lib qolsam, Ana, sharmanda. Ha, bo'ldi. Men tugmani bosdim. meni bos. Kel, sakra, bitta, ikki dona sakrash. Yur, bo'ldi. Bitta sakrab kel, bo'ldi. Bos tugmani. Bo'ldi, bosildi, ketdik. E, menga chiqish kerak. Siz birinchi o'tingchi. E, To'xtang, men sizni urib yuboraman. E, shart emas urish. Nutqingni bitta so'zlab qo'y. Ha, yana aytganday, mana men qizlarga hayronman-da. 1000 dollarlik iPhone'i bor bolalarni boy deb o'ylaydi. 2000 dollarlik Matiz bor bolalarni kambag'al deb o'ylaydi. Bilib qo'yinglar, iPhone 1000 dollarlik iPhone kredit bo'lishi mumkin, lekin 2000 dollarlik Matiz kredit bo'lmaydi. Miyani ishlatinglar. Shu gapiga, nutqiga bitta like bosinglar. E, ukam, qara. E, haqiqatan qaytib chiqadi. Bu yerdan chiqsa bo'ladi qaytib, lekin biz top. Voy. Mana, topdim. Ha, mana shu yerdan. Mana shu yerdan. Voy, tushib ketdi. Voy. Yo, boshidan boshlamaysan. Iltimos, yes. Men ham o'lib qoldim. E, lekin mendan. E, aytganday. Siz ana. This is the. Men o'lmayman, yo, ye. Ana. Oppa. Ana ustiga chiqish kerak mana shunda. Ha? Hozir. Ana, qoching, qoching. Qoching. Hay, o'l. Voy. Молодец. Joning ketyapti. Keyingi kaktusga bo'ldi. Voy. So'tak. Bitta. Voy, yana. Tushib ketdim men ham. E, sakramayapman. Nahotki? Do'stlar, bu spiral parkur modi edi. Ana. Mana! Men kutdim. What tutorial? Kuting. Ya, ya. Yo'q, tush. Ya, men ham tushib ketdim. Ayting, qo'yasizmi siz? Qara, va. 34 yil, do'stlar. Men to'xtang, jip bormi? Jip deysanmi? Ha, bor. Hop, hop, hop. It. Qoching. Ya, nimaga men hozir bu yerdan chiqaman? Qarang, ha. It, yo'q, yo'q, yo'q. Mana, suvga tushsa bo'ladimi aytganday? Ha, bo'ladi. Borolmadi, borolmadi. Chichib yubordim. Meydan o'tishingiz kerak, bo'lmasam o'tolmaysiz. Qayerdan? Meydan. Bizlar kichkina Minecraftda boshqacha edi. Kaktusni ustiga chiqsangiz indamaydi kaktus. Nega indamaydi? Indamaydi. Voy. Boya o'tganmiding? Yo'q, ha. O'tdim. Men endi o'tyapsiz. Endi bu betga qaytib o'taman, narigi betga. Ha, mana shu yerga chiqdim. Keyin qaytib o'taman. Op. Blok qo'yib bor ekanda bo'lmasa. Men yo'q, to'xta, men nari betga bo'ldi, tushundim. Yugurib ketdi, sakrash kerak. Voy, o'tolmay qoldim. Videoga 35 yil oradan 10 yil o'tdi. Ne. Hop, hop, hop. Jasur nigger yo ye. Agar bu lavaga tushib ketsak, dadajonimizni ko'ramiz. Do'stlar, bu videoni albatta ikkinchi qismi chiqadi, to'g'rimi? Ha. Lekin bunga sizlarda like Voy, haligacha sakramayman ov. This is the ding dong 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 ding dong dong ding. Sakradim, sakradim. Bitta urinishda o'ta oladimi Jasur? Va buni vaqt ko'rsatadimi? Bitta urinishdayoq o'tdim, bitta urinishdayoq. Nima qilaman? Nima zinadan chiqa, go'st kutaymi? Video yoniqmi? Да, конечно. Ha, qo'ya. Ukam mening ukam. Men birda ketay, siz birda keting, men birda ketay. Yo'q, siz keting. Sen ket. Tugma yo'q-da. Men yo'q, hali ko'rmadim degan tugma. O'rmon bor ekan. Qochib tur. Mana tushdim. Endi shahri. Qani? Ha, bor. Maydan tushdik-ku. Keyin tushing, keyin. Qayerga? Ana shu keyin. Bilmadim. Tushib Ha. Bekor daraxtdan tushdik. Bekor daraxtdan tushdik. Qara, qara, uka, uka. Qara. Texnologiya. Tusharmidi? Sindirib bo'lmaydi. Sindirib bo'lmas ekan. Bekor daraxtdan tushdik. Mana va. Bekor. Zina bilan chiqsa bo'lar-ku. Ha? Zina bilan chiqsa bo'lar-ku. Zinamiz boyag'i joyda ekan. Ha. Sizdi. Xat, men tushib bo'lmayapti bu yerdan. Qani, yaxshi sindirib qo'yay. Hop. Ana, endi chiqaramiz. Sizni kuting. Keldingizmi? Ha? Ha, endi shuni mayli. Tepa chiqma, tepa chiq. Sindira olasizmi? 34. Tugmani bosmasangiz. Aytganda bu yerdan bunaqasiga o'tish kerak. Bunaqasi, bunaqasi. Ftiqaqasi. Mayli, o'tib bo'lmaykan aytganda. Bittagina xato bor. Nima unday qilyapsiz? Bu yerdan o'tish kerak deyinda. O'tayotgan deymi? Yo'q, o'tmaydigan, o'tayotgan. Buni sotib sakraydi, Ha? Bilib. Qayerda sakradingiz? Bunadanmi? Ha? Qayerda sakrab o'tdingiz? Birinchi eng pastidan boshlab chiqdim. Va barakat, bunisi ham hozir parkur. Buni parkur emas deb o'ylabman. Nima senga? Ay. Nomi bilan spiral parkur. Aynala parkur. Voy, chiqolmayapman. Bordingizmi? Voy. Voy, tushib ketdim. Men buni zo'r chiqolmayapman. Maydan chiqdingizmi? Maydan? Ha? 34 yil. Chiqolmayapman-ku men. Yana seni kutaman men. 34 yil kelding. Sen umuman parkurda o'ynashni bilmaysanmi? Men bunaqa parkur o'ynardim. Uyingda mana shu Ko'proq qochang. Men itarim, men itarman. Voy! Ikkalamiz ham zartillatdik. Zo'r gap bo'ldi. Birinchi toshga chiqadi, oq toshga. Qochib tur. Qoching. Qoching, urmang, bo'ldi. Bo'ldi, tengma teng. Turmay turay. Voy, tushib ketdi. Tashlaydi. Bo'ldi, Bo'ldi, teng bo'ldi. Voy, tarsillab ketdi mana. Urg'anim yo'q. Sen aslan buzyapsanmi? Eshitib bosib qo'yibman. Dahshat bo'lyapti, do'stlar. Yuring. O'tirishdi. Yo'q, yo'qasmi? Yoniq. O'chib deb o'ylayapman. Obunachilar oldida o'zimizni sharmanda qilyapmiz. Shuncha desak qilyapmiz. Oson ko'rinyapti lekin. Yomon oson ko'rinyapti. Qoching. Jasiri! Bo'l endi. Chiqib qo'y. Bo'ldim men. O'zim o'taman. Ha, urib yuboraman. Jasur jo'nda. 34 yil. Urmadim da, 34 yil. Mana maydon sakrayapsan menimcha. Voy, yana bo'lmadi. Urma. Bitta joyga chiqolmadimiz yo'q. O'shaga bo'l, jim bo'laylik. Ay. Hozir ular olti sharmanda bo'lay. Hoziroq videoga like bosing. Bugun keyin men sizni itarib beraman. Kerak emas, itarganing. Hay, keluvdim pashta. Pashti. Eng qiyini bu parkurda nima deymi? Mana bu. Menda narvon bor ekan-ku, narvonga chiqsak bo'lmaymi? Lekin bo'lmaydi-da. Mana bu narsa umuman bo'lmaydi. Ana, yo'q. Bittagina noto'g'ri qadam. Wow. Do'stlar, iltimos, bu hozir video cho'zilib ketadi. Bu videoning birinchi qismi mana shu video, mana shu joydan o'tgandan keyin men kamerani o'chirishga majbur bo'laman. Ikkinchi qism uchun sizlardan kattagina iltimos, videoga like bosing, obuna bo'ling. Neger nima deysan? Abduturqing. Urma. O'zi nima qildi? O'tmamchi, kamerani o'chirmayman. 10 yil. Hani narvon bor, shu narvonga chiqsak bo'lmaydimi? Shu mana yoqdan aylanib o'tish kerak unga. Ha. Mana yoqdan aylanib o'tishimiz kerak. Hay, o'lad. Voy, men menga chiqolmayapman. Yo'q. Voy, keluvdim, siz bir chaqirib qo'ydingiz. To'g'ri. 34 yil chiqding. Aa. Nimaga o'tamiz? Yurishni bosib qo'yibman. Bormaydi. Uzr, uzr, uzr. Atira qildim. Alex o'lsa video tugaydi. Yo'q, yo'q. Keyin urasizmi, keyin? Keyin urishasanmi? Urishasanmi? PvP, PvP. Ha, qilishingiz bormi deyapman. PvP, PvP, PvP. Oh, kombo urdim, kombo. Kombo uryapsan. Keyin tushallasanmi? Tushallasanmi? Yo'q. To'qing yetmaydimi? Atayla. Ha, o'ldim deb vaqt edim, o'ldim debman. Voy. This is the O'ylasam bola. Oh, kombo urdim. Just jimidiri. O'tsak ikkovimizga ham yaxshi. Bu yoqqa kel. Men ishlaringiz yo'q. Seni umuman aslahang yo'q. Meni ham aslaham yo'q. Sen urding-da, asab buzib. Qanisini. Alex o'lsa video tugaydi. Nima video cho'zilib ketdi? Alex o'ladi. Qayerdasan? A. O'ylag'ay, o'ylag'ay. O'lding. Yo'q. Do'stlar, ko'rishguncha xayr. Bu Alex Neger uchun albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Ko'rishguncha goodbye. Xayr.